Dünyada ko'plab sirlar yashirin, hozirgacha ularning sirlari ochilmay, ular o'rganilib kelinmoqda. Bugun men sizlarga o'z turlarining eng kattasi bo'lgan hayvon turlari haqida gapirib bermoqchiman. Video boshlanishdan oldin like va obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying. Demak, siz bilan Empire jamoasi videoni ko'rib, zavq oling. Wow. Gerkules kapalak. Dünyadaki en katta kapalaklardan biri hisoblangan ushbu kapalak Avstraliyadagi en katta kapalak turi hisoblanadi. Manbalarga ko'ra, bu tur kapalaklar orasida en katta maydonga egasi, urg'ochilarda 263 cm kvadratga yetishi mumkin. Gigant chuchuk suv skati. Agar siz daryo yirtqich hayvonlarini ko'rgan bo'lsangiz, chuchuk suv nurlari qanchalik xavfli ekanligini bilasiz. Bu dahshatli jonzotning vazni kattalarda 590 kg bo'lishi mumkin. Katta to'ng'iz. Bu katta to'ng'iz va fangziyandan bo'lib, vazni deyarli 910 kg ni tashkil qiladi. Bu esa fotosuratdagi ayolni butunlay soyasida qoldiradi. Orqasida xitoylik ayolni ko'rganingizdan keyin to'ng'izning taqdiri nima bo'lishini o'zingiz tasavvur qilavering. Afrika Galiaf qurbaqasi. Endi sizga bir savol bermoqchiman. Ushbu qurbaqani ertaklardagidek malika qilish uchun uni o'pasizmi? Bunday holatdagisini menimcha ertaklarda ham o'pishga urinishmaydi. Afrika Galiaf qurbaqasi qo'rqinchli darajada katta, og'irligi 3 kg. Yirik kalmar. Gigant kalmarlarni bir vaqtlar hamma aqldan ozgan dengizchilarning ertaklari deb o'ylashgan. Ushbu kalmarning uzunligi 13,5 metr edi. Dengiz yulduzi. Agar siz Discovery kanalida bu yoqimli yulduzlarni izlayotgan bo'lsangiz, ularni u yerdan topa olmaysiz. Bu yirtqich hayvonning 20 ta qanotlari bor. Bu qanotlar unga 1 metrgacha aql bovar qilmaydigan uzunlikni beradi. Afrika fili. Siz sirk va hayvonot bog'larida ko'rgan fillar sizga filning naqadar katta ekanligini ko'rsatmaydi, balki eng kichiklari bo'lishi mumkin. Afrika filining vazni 6 tonna va balandligi 3-4 metrga yetishi mumkin. Feld Marshal buqa. Siz bu ho'kizni shoxlaridan tortib olishni hech qachon xohlamasangiz kerak. Feld Marshal Buyuk Britaniyadan bo'lib, vazni 1600 kg. Gigant grizzly ayig'i. Dunyodagi eng tajribali ovchi ham grizzly ayig'i paydo bo'lganda rangi oqarib ketadi. Erkak grizzlylarning vazni 726 kg-gacha, orqa oyoqlarida deyarli 4 metr balandlikda turishi mumkin. Grizzlylar sayyoradagi sut emizuvchilarning eng yirik yirtqichlaridan biri hisoblanadi. Meduza namura. Agar siz haqiqatdan ham o'zingizni kichkina his qilishni istasangiz, namura meduzasi yonida suzishingiz kerak. Ushbu meduza umumiy kengligi 2 metr bo'lgan okeandagi eng kattasi hisoblanadi. Eng katta qayd etilgan namura meduzasi og'irligi 200 kg. Siz bu narsani ko'rib, uni ilon deb o'ylashingiz mumkin, ammo ishoning, unday emas. U oddiy baliq. Okean yuzasi ostida son-sanoqsiz mo'jizalar yashiringan va bu baliq ulardan biridir. Ushbu turning erkaklari 7 metrgacha yetishi mumkin, o'rtacha 5 metrdan yuqori bo'ladi. Siz kommentda yana qanday bahaybat jonzotlar turini bilishingiz haqida yozing. Video yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying.